Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biz sizlar uchun bir video lavha tayyorladik. Bu video lavhaning nomi Apple Xitoy qonunlarini buzishda ayblanmoqda deb nomlangan video lavha. Marhamat, tomosha qiling. Apple korporatsiyasi va uning hamkori Foxconn kompaniyasi Xitoydagi iPhone ishlab chiqarish fabrikasida ko'plab vaqtinchalik ishchilardan foydalanish orqali qonun buzilishlarga yo'l qo'ygan. Bu haqda China Labrovetch huquqni himoya qilish tashkilotiga asoslanib Bloomberg agentligi yozmoqda. Xitoy korxonalaridagi mehnat sharoitlarini tahlil qilish bilan shug'ullanadigan tashkilot xodimi tekshiruv o'tkazish maqsadida 4 yil davomida Chanchudagi Foxconn zavodida ishlagan. Uning aniqlashicha 2019 yil avgustda korxonadagi vaqtinchalik ishchilar soni jami ishchilarning 50% ga yaqinini tashkil etgan. Xitoy qonunlariga ko'ra esa bu miqdor ko'pi bilan 10% bo'lishi lozim. Tashkilot Apple hamkorlari boshqa qonun buzilishlariga ham yo'l qo'ygani aniqlangan. Vaqtinchalik ishchilarga avgust oxiridagi stajirovkasi tugagan talabalar kirgan. Hozirda vaqtinchalik ishchilar soni 30% ga yaqin, ammo bu baribir qonun buzilishi hisoblanadi deya qayd etgan KVL. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Islombek Van bo'ldi. Когда не хочется назад, только этот миг. Лишь бы повторять подряд, запить на палево. Если так понравилось, чем-то большим стать. Ведь наша жизнь это фраг.